Bugun karis qaynonamni kayfiyatlari yo'qligi uchun "Yuring, piknikka borib, maza qilib dardlashib kelamiz", desam, xuddi kutib turgandek birpasda yuzlarini yuvib, tayyor bo'lib oldilar. 너무 조금이야? 아, 이 정도면 돼. 아니요. 아이고, 내가 조금 덜 먹을게, 그럼. 됐지? 이 정도면 되지, 뭘, 김밥에 뭘. 아, 다 녹게. 꽉 채운다고. 진짜 욕심은. 진하지 않아서. 안 친해. Qayqongido qayqon. 사오가야지. Ishonuringlar, aytvachamiz yosh bolaga o'xshab judayam e'tibor talabchan. Ayniqsa sovuni ko'tarib ko'chaga chiqamiz desak, "Meniyam olib ketinglar", deb rosa janjal qiladi. Sovi erkak kishini judayam yaxshi ko'radi, shuning uchun har doim erkak kishini ko'rsa, yoniga borib qarab turaveradi. Balki dadasini ko'rmaganligi uchun shunaqa erkak kishini ko'rsa, hayron bo'lsa kerak. Qaynonam sovi bilan itvachchamizga shunaqa arava olibdi, ikkalasini birga o'tirg'izib aylantirgani olib chiqqani. Manu Idol gruppasini taniganlar bo'lsa, kommentariyaga yozib yuboringlar. Koreyada kofeni judayam yaxshi ko'rishadi, shuning uchun har bir metrda coffee shoplar juda ham ko'p. Kimga maza? Itvachchamizga mazada.